Tushdi. Man buni ochmoqchiman lekin man. Бабочка tushadigan pichoqdan. Nima deysizlar? Go'mi, o'rtoqlar? Давай mi? Ochib berasanmi, ukam? Yuvib kelganmi, yo'q, so'ramadim. Yuvganmisan? Bu. Ma, oldingi safar bilishinglar uchun mana shu bola taniyotgan bo'lsanglar, man basharamni bundoq qarab qo'y kameraga. Perchatka tushirib berdi, gold. Omad kelib qoldi. Давай. Lekin bu yerda hammasi qimmat. 2,5 dollarga любой arziydi. Xudo xohlasa. Давай. Gold. Gold. Tushdi. Gochinni sen odammassan, sen odammassan. Voy! Sardor, 2000 dollar. Kam, kam. 2000 dollar. Cho'q 2000 dollar. Ko'rdingmi? Ko'rdinglarmi? Hayotimda tushadi deb o'ylamaganman bunaqa narsani boru man. Yes. Hozir бабочка tushgan mana shu keysni, mana shu skin fight botdan chiqazib olganman mana. Xuddi shu bitta dona tushgan, bitta dona chiqazganman. Mana shuni hozir ochdik, xuddi shundan бабочка tushdi. Sizlarga ham tavsiya qilaman.